Hamı ya, assalomu alaykum. Zo'rmisizlar? O'rtoqlar, bizda hali bir bahor bo'lmaydi shekilli. O'zbekistondagilarni bilaman, o'zi bitta koftichkaga chiqib ketishgan. Ja bo'lmasa yengil kostyumda yurishibdi. Bizda mana hali ham qishki kurtkadaman. Bu bitta men emas. Ah, shunaqa sovuq. Amerikada yoz kelish qiyin bo'ladi. To есть yoz kelish qiyin bo'ladi, mana yoz kechroq keladi. Bahorda ham addushi sovuq bo'ladi. Hozir esa YouTube'imda obunachilarim ko'payotgani menga motivatsiya bo'lyapti. Yana ham video ishlagim, video chiqarishga. Va sovuq. Ishonmaysizlar, shunaqa mana bu shamol zig'irin sovuq chaqib olyapti. Quyosh chiqib turibdi, ну addushi sovuq. Men Surxondaryodan bo'lganim uchun bizda Termizda ham qishda mana shunaqa sovuq bo'lardi, ya'ni qor yog'ingarchilik bo'lmasdi-da, zig'irin sovuq bo'lardi. Bu yerda o'shani ikki barobar kuchlisi. Oy, dahshat sovuq. Xullas, yaqinda butun Nyu-Yorkdagi eng chiroyli va mashhur magazinlarda, targ'ibiy centrlarda, mallarda anaqa boshlanadi gullar festivali. O'shani boshlandimi yo'qmi bilmayman. Va har doim shunaqa gullar festivali bo'ladigan bitta magazinga ketyapman hozir. Unaqa shopping qilmoqchi emasman, no. Imona bilan Yasminaga bir narsa olishim kerak bahonada. Bu yerdagi ahvoldan xabar olib, sizlarga video tushirib kelmoqchiman. Ko'ribsizlar qanaqa sovuq, hamma kurtkada yuribdi. Tola ichindim deman va bu yerdan qaraylar, uzoqdan ko'rib qoldim men bu qanaqa mutni mayichka bilan yubichka. No, yoniga kelgandan keyin Amerikada juda ham mana shunaqa stilni hamma yaxshi ko'rib kiyadi. To есть eskirib qolganga o'xshagan stil. Mana qaraylar, xuddi eskirib qolganday mayka. Mana shunaqa stil juda ham moda, yirtiq, titilib qolgan, eskirib qolgan ko'rinishga kelib qolgan. Oftob rangini olgan deydimi, nima deydi, mana shunaqa narsalar moda Amerikada. Juda ham yaxshi ko'rib kiyadi. Hozir O'zbekistonda ham ko'ryapman, ko'pchilik kiyapti. Mana mana bu jinsini qaranglar, qanaqa xunuk. Xuddi eski zamondan qolib ketgan, oftob yuvilaverib, yuvilaverib anaqada nima rangi chiqib ketgan, oftob rangini olganga o'xshaydi. Narxi $35. Menga yoqmaydi lekin bunaqa stil.
juda ham yoqtirmayman. Xuddi bir eskirib qolgan kiyimni 100 yillik kiyim kiyib yurganga o'xshaydi. Odam, "Ey, mana men bu kojani yuqqa. Qaraylar. Mana shunaqa yonidan atres hozir moda bo'lgan. Buni orqasida atresi yo'q. Xudo xolasi men ham olmoqchiman. No, bunaqa eskirib qolganga o'xshagan stilidan olmoqchi emasman. Bu nimagadir bunaqa stil menga yoqmagani uchun. Narxi qancha ekan, interesni. Mana qaraylar, yonlarida qissalari bor. Hozir narxi bormikan bu yerda? Oh, yo'q ekan narxi. Oh, topdim. Hozir. Narxini aytaman. Приблизительно o'zim uchun ham bilmoqchiman. 49.99 50 dollar ekan. No. Boshqa brenddan yoki boshqa magazindan boshqacha narxda olsa bo'ladi buni. Menga yoqdi. Mana shunaqa stil yo'q, stil emas. Fason. Yubkani fasoni juda ham yoqyapti. Mana shunaqa yonida atresi bor, qissalari bor, chiroyli. Ну, bunaqa stil emas. То есть, eskirib qolgandagi stil emas. Yoda sportivni kiyimlar. Qizchalarimga narsa ko'rmoqchiman. O'rtola havorasi ham sovuq va meni eng sevimli maysiz magazinga keldim. Hozir bu yerdagi holatni ko'rib ozgina shokka tushdim. Ya'ni har yili aynan bahor boshlanishi bilan juda ham ko'plar boy video boshida ham aytdim. Zo'r-zo'r magazinlarda gullar festivali bo'ladi. Ya'ni jonli, haqiqiy, tirik gullardan chiroyli dekoratsiyalar yasatib, magazinlarni bezatishadi va u yerga odamlar gullarni tomosha qilgani boradi. Bu marketingni bir usuli, bahonada o'sha magazinga mijozlar jalb etiladi. Xullas, har yili mana mashhur magazin juda ham zo'r tematik mavzularni tanlardi, juda ham chiroyli qilib yasatilardi. Lekin hali tayyor emas, hozir kelib hayron qoldim. Nihoyatda oddiy. Masalan, birinchi Amerika kelgan yilim sayyora mavzusi tanlangandi. Agar men sizlarga to'g'ri hozir tushuntirayotgan bo'lsam, ya'ni kosmos. Kosmosdagi gullar, kosmosda gullar temasi tanlangandi. Juda ham chiroyli edi. Ovozim qanchalar yaxshi eshitilyapti bilmadim. Agar o'sha rasmlardan topsam, Imona bilan birga kelib ko'rganmiz. Demak, Amerikaga birinchi kelganimdagi bayram bo'lmagan, ya'ni Imona bilan birinchi marta bu gullar festivalida qatnashganimdagi mavzu kosmos edi. Yana bir yili go'zallik mavzusi tanlangandi, ayollar mavzusi. Xullas, juda ham har yili chiroyli mavzular tanlanardi. O'tgan yili rasa ham oddiy bo'luvdi. Menga yoqmagandi. I aynan magazinni o'zini xullas aynan magazinni o'zini xodimlaridan juda ham arzon dekoratsiya tanlangan, nihoyatda kam pul sarflangan degan tanqidli gaplarni o'zaro gaplashayotganda eshitib qolgandim. Sizlar uchun balki hozir chiroyli ko'rinayotgandir, no bu juda ham oddiy, lekin hali bu bitmagani. Ya'ni mana bu magazin tashqarisidagi oynalar qop-qora bo'lib turibdi, hali tayyor emas. Bu o'sha qora pardalarni olib tashlagandan keyin ichkarisida rosa ham chiroyli har xil yasatilgan gullar, dekoratsiyalarni ko'rish mumkin. Vroji yomon emas, hali qalitdan qaraylik, chiroyli qilib mana bu ustunlarni ham bezab qo'yibdi. Xullas, hali tayyor bo'lganda yana kelaman. Da, magazinda ham hali unchalik tayyor emas, hozir videoga olib ko'rsataman. Thank you. Ya'ni mana magazinni ham уже yasatish boshlangan. Mana shu gullarni hammasi jonli gullar. Da, уже yasatish boshlangan, no hali bu bitmagan holatda. Qarang, chiroyli qilib yasatishibdi.
نو جدیم چرالی بولش کرده یه نمچه بطور لی تیار حالتی که کیسه یه نم چرالی بولاده و اشنده زور قلب آبدان چرب ویدیو لچ خارش که حرکت قلم قریلا یولی لدم کنک چرالی بوله با گلرده اشلب کورش مکم مست لیکن خرم هست تری گلر چرالی ها؟ Ana karayla, kanaka çırağıyla kapı. Ben bitme gen hali. No, şu madem bu yıl kanaka mavzu tanlayın genini. Şunu yapmayın. Toprak kızıl rengi urgu birişken. Demek qalil qanaq chiroyli. Xullas shunaqa. Magazinda qaraylar qanaqa burchak bor. Kimlarning orqasiga mana bunaqa qilib chiroyli qilib har xil rasmlar, kartinkalar. Yaxshi ko'raman shunaqa kartinkalarni. O'shaning uchun shunaqa narsalarni ko'rib qolsam, albatta kelib, tomosha qilib qarab ketaman. Va xolangi hammasi ayollarning rasmi, bunaqa bir nima deydi, boyagi o'ylantiradigan falsafiy kartinkalar emas. Hali muzeylarga borganda tomosha qilib o'tiradigan, no. Ayollar bo'limi bo'lgani uchun chiroyli qilib qo'yishgan. Zo'ra. O'rtoqlar ko'pgina vloglarimda Imonani, Inagda Yasminani mana bu playground qolib kelganimni ko'rgansizlar. To есть videolarimda ko'rsatganman. Amerikada juda ko'p magazinlarda odamlarni jalb qiladigan nimanidir tekin qilib qo'yadi va o'sha tekin narsa uchun foydalanishga kelgan odamlar albatta o'sha magazindan nimadir xarid qiladi. Masalan, mana shu playgroundga ham bolalarini o'ynatgan olib kelgan ota-onalar xohlasa xohlamasa مثلا اطراف تا شون چه اونچه اولا بار بالا خوخ لاید بار بر ممکن مسته گرنه چون ماید بازن اینجا اولی قلاید خوخ لاید خلاص اونچه اولانه آسان سا چش اصوله برینج که گن پاید لارم بو پلیگراند یوغه ده اوتکن ایل خورلده اوتکن ایل انقه قلنده تشکل لشترلده بگون چو تا خامه جای شوقن هیچ خیردن ویدیو اولا میب من خیردن ویدم یا کم در بالاسی قلاید یا کم در شوقن قبول داده خلاص بر نمال آلدم و خوزر سیکن که تمام
o'rtoqla chiroyli shopinchani qilib uyga qaytyapman va hozir Imona bilan Yasminaga atab olgan sovg'acham mulligi beraman va buni videoga olib sizlarga ham ko'rsataman. Ochma ko'zingni. 1 2 3 och. Yuhu, hay Yasmina. Yoqdimi senga? Nima deyish kerak? I love it. Oy, jonim, yoqdimi senga? Ah, qilgin. Yes, zakulkasi bor. Oy, cute. Yoqimtoy ekan, menga yoqdi bu deyapti. Ay, jonim, tinki qizim. I love you too, bolam. Okay, men opani skuldan olib kelay endi, o'tir, xo'p? Bor, o'tirib o'ynab o'tirgan, hozir kelaman. Yasminaning reaksiyasini ko'rdilaringiz. Xursand bo'lib ketdi. Imona bilan Yasmina, ayniqsa Imona katta bo'lgan sari yana ham o'sha aqli juda ham chiroyli rivojlanyapti. Bundan xursand bo'layapman. Kichkinaligida nimagadir o'g'il bolalarga xos bo'lgan o'yinchoqlarni ko'proq o'ynardi. I bundan tashvishlanardim. Pistolet, Spider-Man shunaqa narsalarga qiziqardi. Mashina, pultlik, har xil mashinalarga. Xudoga shukr, hozir qizim har kuni har xil yumshoq o'yinchoqlarni erkalatib, prem ona bo'lib, ularga mehribonchilik qilib, boshqa o'yinlar o'ynashni boshladi. I uyimizda juda ham ko'p yumshoq o'yinchoqlar bor. Har xil sovg'alarga kelgan, dadasi olib kelgan. Men o'zim uncha yumshoq o'yinchoq olib bermayman, chunki bilasizlar, yumshoq o'yinchoqlar chang o'ziga yig'adi va bolaga allergiya paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. O'shaning uchun endi o'zim allergiyadan qiynalganim uchun qaraylar, qanaqa chiroyli o'yinchoqcha, orqasida qanotlari bor. I bugun mana mamnaqa chiroyli mushukcha shekilli bu. Ikkita bir xil oldim. Nima uchun? Yumshoq o'yinchoqlarni o'zim ham juda ham yaxshi ko'rardim. I bu allergiya chaqirishini bilganimdan keyin yoqtirmay qoluvdim. No. Hozirgi kunda qizlarim yaxshi ko'rib, ayniqsa Imona juda ham yaxshi ko'rib o'ynatgani uchun ikkalasiga nimagadir mana shunaqa yoqimtoy yumshoq o'yinchoq olgim keldi va oldim. Yasminaga yoqdi. Hozir maktabga olib borib Imonaga beraman. Buni ham reaksiyasini videoga olsangiz ko'rsataman. Ana bolalarni olib chiqyapti va Imonani sinfga chiqyapti. Ko'rsatdim Imonaga. Joyingda tur Imona deyapti. Joyingda tur, joyingda tur. No, hello kitty. This one. You love it? Okay, ma. Imona. Assalamu alaikum. Hey, kızım. Ой, хай, мамми кызымсың. Ой, дионым. Бай-бай кыген, бай-бай кыген дуганыңга. Бу Hello Kitty эмес бу. Имона уже ойынчогының исемин коюп алды. Нима ойынчогының исеми кызым? Мими. Мими, ой, дионым, кынакы шыры исем койды. Мими. Мими. Нима экен? Лили. Лили or Lady? Lady. Lady? Lili. Lili? Xudoyim, qizim o'yinchoqning ismi har minutda o'zgaryapti.